Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Vistikada ham juda ko'p qo'shtoqlarimiz bilan ko'rishgandik. Farhodjon, biz qanday qo'chqorlarda boqaylik deb juda ko'p suhbatlar bo'ldi. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Oramizda qo'chqor bilan 3 metr distansiya var. 3 metrda oldidan ham ko'rgan bo'lsalaringiz, o'sha tijolli vesga boqilgan qo'chqorlarga o'xshab, dirsillaganlari, udarlari. Rosa boqaydiganlari kelgan do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, bu qo'chqorlarimiz bitta o'zi bas. Çünkü bu tavanımızda hem adını koyulan koçkallar var. Ben o birincisi. Bunun ise ikincisi. Bana dostlar, şipagat taçvalı yatken koçkallarımız var. Bu hem numaranıydı. Bu turuncusu. Şimdi etkenimde vistikada hem kurs attım. Ak koçkallarla kızıkadı taşken lekelerimiz. Bana sizlerle dostlar ak koçkallardan hem yine kegen. Bunlar hem hal ve bu tavanımızda ise korada yani tola pülengirlerden hem. Kim İslam'ı? O işte meşgul Zahir Bey dedi ya Zahir Bey, akamızın hanıdanları ki Zahir Bey ki Çerçeve Torsun Aytin, videoyu koyu var mı? Koyu var mı? Videoda koyu var mı? Aka bize Çöçülük istirip de yok, bizden bana erdi aka biz Kırgızistan'da Özgen'de koyu var mı? Özgen'de yapıyor Özgen'de bu kalıştı koçkallarını abarış almadı Zahir Bey'e çerçeve mi kevaldınız mı? Ahmet Bey'e çerçeve yok. Şimdi bu koçkollarımız kayırdan geldi. Bu koçkollarımız Bişkek'den gelen koçkollar var, Özgen'den gelen koçkollarımız var. Ha demek Turu'dan gelen? Her haleden var. Bu koçkollarımız körüp durganımızdık Edilboy, Araşan. Ya Araşan yok, bunun içinde Araşan yok. Edilboy zatı, bundan ki Hısarı zatı. Edilboy Hısarı zatları. Ne çitiş bunlar? Bula kozlu ki en dik küçük ötekeler. Ha kozlulardan ne çıkacak koç kaldı? Kozlular hem var hali. Hani? Bu iki yaşı. İki tiş. Koy var onu. İki tiş koç kaldımız. Keçini kalıyla can o vardı. Torus keçik günü vistifkada adamlarla halat vermeyip oturup sömpeye geldim. Ayağım şop baptı. Oksanlarını yürüp ben dostlar. Eğer kamera kımırlak verirse ayıp ki bürümeyesiler. Zahir Bey ki buralarda sonu ne işte indi? Mette hazır 12'de. 12'de bu parti Bişkek'den gelen parti. Bu Bişkek'den gelen. Bişkek'den gelen 3 parti koçkanımız. Ha Bişkek'den gelen 3 parti var. Gelen Mette 2 tane adenli koçkanımız var. Uruğu var. Nereye de o koçkanlarımız var. Yap yok. Zahir Bey'e bu mesela kendin. Bunlarda bir kadar taş tarasını körelim. Bunlar tarasını. Tarasını körsek kendin. Narkı ne etmemiz? Narkını yolda kılıp geliştir ve. Ya narkı olsa her doğum gidiyor oradan. Ama hani her sefer yapırkenizde utken seferki koylarımız. Toshkent yulgi var. Qachon ketdi? Bitta balantroq gapiring endi. 56 ta qo'chqordi, o'zlari Amerikada ekanlar, ishlayaptilar ekan. Samarqandli odam bittasi oldi. Shunisini o'zi yetadi. Endi mujicha gap bo'ldi. O'zi Samarqandlik ekanimiz olib ketardi siz. Prosta xijolat bo'lmay deb 3 ta denni chiqargan qo'chqorimizni, yana 2 ta qo'chqor qo'shib berdi. Uni nimaga berdi? Jizzaxga. Shunaqa bo'lar ekan endi to'g'risini gapirsa ham. Ama o'sha Toshkentliklar ham rosa soda qildi. 30 tasini bitta odam soda qildi. Toshkentdagi bochka degan joyda. O, maqtab qo'yaptilar endi. Bo'ldi, bo'ldi. Samarqandlik ekanamiz urib ketib bo'lgan qo'chqordi. Samarqandliklar ham o'sha bitta odam olib qo'ydi. Do'stlar mana, qaranglar, mart martlardaqa gapirdi, tan oldi. Shu gapiga bitta qo'yishini olibdi. Bo'ldi. Nimaga aytsangiz, har doim o'sha Samarqandlik ekanamiz olib ketadi desam Toshkentga sotdim, Toshkentga sotdim, Toshkentlik olib ketdidir dedi. Yo, bu safar Samarqandlik akalarimiz olib ketishdi. Haqiqatda Toshkentlik olib boqadigan qo'chqorimi bir juft, hali qo'zicha. Shuning ichidami yo? Shuning ichida. Qo'zicha degan. Qo'zimi bu? Ha. Buni hali eslasangiz Sarojon aka, ikkita qo'chqor chiqarganmiz. 400 dollardan. Toshkentga ketib qoldi-ku. Ha, ha. Mesela adam soda kaldı, uşa koçkardı şereyi. Hani çi? Oy ayağım. Koza. Koza. Okey. Hani? Hani bir yam çin atın çi? Koza. Koza dostlar çi büzgen yam yok. Peki o yam mesela bir cüp. Olan ishida ham o'zi bir jup oling. Taroziga qo'yamizmi? Taroziga tortamiz qo'chqorlarni. Hozir. Yo'q, olaylik taro. Taro qilingchi. Siz yotqizib qo'yasizda? Nima bo'ldi? Yotqizing tarozisan. Bo'ldi. Ana ash holati zo'r. Endi chiqsangiz ham 0-0 bo'ldi, chiqavering.
59 kilo tara bo'ldi. Üşeyin endi qo'shqonlarda. Zorbek aka, taroz to'xtang. Taroziga chiqarmasdan narxini kelishamiz buni. Hozir taroziga chiqsa narx o'zgarib qolishi mumkin. Yo'q, narxi o'zgarishda emas bizda. Bo'ldi, nit pullan beramiz. O'ptimmi aka? Farhodjonaga o'z xolis aytdim. Qo'chqonlar 4 milliondan arziydim, arzimaydi. Qo'chqonlar zo'r zotiga ham, holatiga ham zo'r. Endi siz o'tib bermasangiz bo'lmaydi, bitta 4 milliondan. Qo'chqonlar hali o'zimiz to'g'risi ichida olgan qo'chqonimiz bor. 5 ta, 6 tasi bor. 4 million, 4 million tevasida olingani ham bor. Aha. Asha 12 tane bitta joyga olaman desa 4 milliondan emas, 100 mingdan emas, 200 mingdan ekan. 2 million, 3 million 800. 800 mingdan. 3 million 800 mingdan berasiz. Gap yo'q. Hozir chiqsinlar taroziga, keyin qo'lingizni siltab, addishi baraka qilamiz hali. Assalomu alaykum, osh tog'a yaxshimisiz? Rahmat, charchab qolmayapsizmi? Ha, tanjon hisob bo'lsin. Ko'taraveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana Saysan 1 kilo. Saysan 2 kilo, saysan 1 kiloda o'ynayapti. Eh, qoyli. Qaysini ishimiz keyin? Farqi yo'q bular, o'zi hammasi bitta. Ana ustasi. Buni ichida 70 kilodan kichkinasi yo'q shekilli. Yo'q, yo'q, 70 kiloligi ham yo'q buni ichida. 70 kiloligi ham yo'q. Xudo xolasa yo'q 70 kiloligi. Bilam 70 80 da o'ynayapti. Hoy. Ey, og'ir ko'rsatmaylik, ko'tartiramaylik. O'zi 69 kilo chiqdi. 59 kilo chiqdimi? 59 kilo keldi hozir. Shu aytaman, buning ichida 75 kilolik qo'yamiz. Demak, 80 kilo. Ha, aspirin 80, 80 dan oshig'i 80 kilodan hisoblayveramiz. Xo'p, 80 kilo quyug'usi yo'q, ha? Nechi pullar endi boshqa yerdan ayting Zoirbek aka. Bunaqa 3 million 800 ming demak. Endi narxidan 200 ming arzon bo'ldi bu safar. Toppa to'g'ri. 4 milliondan aytaman o'zimiz olgan qo'chqonlar hammi. O'shanchalik 100 mingdan emas 200 mingdan ekan. Hoy. Bir maza qilib boqsin xudo xolasa qo'chqonlarni. Demak kelib qo'lni yana ozmoz qissa o'tib berasiz. 12 16 xayri bor. O'tadan kiyishadigan joyi bor. Gap yo'q. Bo'lmasam bularni qamaylik Zoirbek aka. Keyin qo'chqonlarimizga navbatni beraylik. Nima deysiz? Bo'ldi, bo'ldi. Bular chiqaramiz. Do'stlar, o'sha Samarqandli hamda Toshkentli akalarimiz, qo'shtog'alarimiz talashadigan joyi. Nimaga deysiz? Masalan, o'sha oq qo'chqonlarimiz keldi. Lekin aka bitta narsa, buni o'tib berasiz, nimaga desiz? Narxidan-da. Yuntirmagan ekan. Sol, bor. Buni qamab qo'yli, meni ham suyapti ashi. Ya, ammo usmasagani hoja aka qo'chqon. Yosh katta odam qo'chqor, ash qo'chqor boqqan ekan. Ha, ha. Hali 80 ning atrofida odam boqqan ekan-da. Ha, ha. Qo'limdan narsa berib katta qilganman men. Hali qo'zichaligidan o'zim qo'limdan narsa berib katta qilganman. Qo'zikanmi? Ikki tish. Endi chiqaryapti. Tishlar to'ldirmayapti ham kitishini. O'tibdi lekin kitishga to'ldirib. Gap yo'q. Bular qo'zimi yonariklari yo tish buzgan hamda qo'z ekan-da bular. Ishlasam ekan buzotdi o'sha. Hoy. Bular soni bitta, 2 ta, 3 4 5 6 dona. 6 dona xolasiz. 6 dona. Oq qo'chqonlar. Bittasini ponni oq ekan, bittasiga o'sha ikkitasiga kallasi qora aralashgan ekan. Nech bildingiz endi Zoirbek aka? Bo'ldi hojaga bular 37 dan qilaman. 3 million 700 da. O'tadigan xolasi yo'qmi? To'g'risi, mana qo'chqorni, mana uni o'zini addenni olaman desa, ikkovini boshqa narxda kelishamiz. No, nargiga avg'on chatishgan ekan-a? O'ng tomondagiga. Avg'on chatish ekan. Avg'on chatish qo'chqor. Avg'on chatish qo'chqor ekan. Gap yo'q. Lekin kelib qo'lingizni siqsa, ozmog'izdan kelishib berasiz. Ha, u har safargidek gap, hali nima dedi? Bo'lar ana. Nost kayfi degan dedi. Gap o'tib berasiz. O'tib berasiz. Gap yo'q. Do'stlar, mana narxni aytayaptilar, lekin telefon qilib yana ozmog'izdan qo'llarni siqsalaringiz narxini kelishtirib beradilar. Videomiz cho'zilmasin, chunki bu tomonimizda qo'chqonlarimiz soni ko'p, ularni ham sizlarga bir qator ko'rsatishga harakat qilamiz. Muqarrilar. Usma, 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 usma. Hajjonova. Do'stlarimiz, Zoirbek aka. Barcha obunachilarimizga nasib qilsin. O'sha olayotgan Samarqandli hoshtog'alar, mana shu oq qo'chqonlarni men olayapman deb yozib qo'yinglar. Kommentariyaga yozinglar. Mana shu odam xijolat o'pasin, yolg'on gapirishga xot qolmasin. Yo'q, mana o'tgan safargi qo'yimiz aytayapman, Toshkentga bittasi ham ulgurmay qoldi. O'zi har qanday Jizzax. O'zi har doim mashtaqa bo'ladi, prosta anaqa
Kanagiz kim etti bu balanı? Nayla. Yine bir kora kuşkarımız görsetemiz. Bunlar yünge alınmagan. Nimaga alınmagan deydigan bo'lsalaringiz. To'ri u bitta qorada katta bo'lgan ekan, bitta bitta en ekan, to'g'rimi? Eni ham bir xil. Eni bir xil. Uchtasini eni bir xil. Uchtasini. Ha. Bittasi chumaq uloq ekan-a? Ha. Bir dona mana chumaq uloqi bor ekan. Bular qo'zimi tish buzganmi, Zorbek aka? To'g'risi, bittasini ko'rdim, o'shanda 2 yosh edi. Aha. Hammasini ko'rganim yo'q hali. Qani tishi? Ha, endi tish buzibdi mana. Etiyam semiz qo'ydi. Ko'pda qo'chqor ekan-dami? Qurbonlikka boqaman deganlarga to'rovini bitta. To'rovi ham tish buzgan-a? To'rovi ham tish buzibdi. Tish buzibdi, gap. To'ldirib bo'lgan yo'q aka. Tishini buzgan, hali to'ldirib bo'lgan yo'q. Endi chiqarayotgan anamiz. Gap yo'q. Bularda ham kilolari taxminan do'stlar 75 kilodan 80 kilodan yuqori. O'shunaqa. O'shuni atrofida. Chunki ukamizning beli og'rib qoldi. To'g'ri narsalar. Agar kelib ko'rsalaringiz ham totib ham berib turadiki yoki videoda ham totib berilib oladi. Zorbek aka, bu to'rovini qanday kelishamiz endi? Qattiq qo'chqori bular. Bular Jallobod qo'chqori. Bu Jallobodda, Jallobod qo'chqori. O'zganiki qaysi? O'zganiki o'nadi. Qurbonlikka yengil puli yengillarni boqaman deydiganlarga. Pul yengil bular. Ha, bularni. Bo'ldi, to'rovini bitta joyda olaman desa 3,600,000. 3,600,000 so'mdan beriladi to'rovni. Endi bu qo'chqorni o'zini olaman. Saddenni kelishamiz. Uchovini pastroq kelishamiz. O'ptimi yo'lsa o'sha? To'rovni olsa 3,600,000. Dastavka vaksina hamma yo'q. Hamma qo'yimizga bonus. Yana yungini ham olib beriladi. Yungini olib bering deganingni olib beraman men. Ha, bonusi hamma qo'chqor, hamma qo'chqorlarimizga vaksinalar qilib chiqarib olaman. Ha, hammasiga, hali dastavkasi ham, vaksinasi ham hamma yo'q, bonus. Tanjoningiz sog' bo'lsin aka, kamlik ko'rmang deymiz. Endi pul yengillarni ko'rsatamiz, mani qo'lani ko'rsatamiz. Ikkovi bittami? Yo'q, hammasi mana shu yerda. 17 ta bor. Bo'lmasam, sekin olib chiqamiz ularni. Do'stlar, pul yengil so'raganlar uchun o'sha Qirg'izistonning zotidan Edelboy hamda bir dona kashtanjonimiz bor ekan. 2 dona qora, 1 dona 2 dona ko'ki, 1 dona oqida. Bular pul yengillar, to'g'rimi Zorbek aka? Pul yengil bular. Bular ham tish buzishga kelgan qo'chqorlar, oldi tish buzganlar. Oldi tish buzgan. Bu degani yemlagani tayyorlari boqish kerak xolos faqat. Hozirgi holatida ham mana masalan mana bitta bitta mana ikkita. Asha ikkita uchta ekan. Uchta. Uchta kichkinasi bor ekan. Nindaqasi ariqroq so'ysa jalqasi bo'ladi-yu uchta. Lekin qolganini ehsonga masalan so'ysa bo'ladiganlar ekan. Ehsonga ham so'ysa bemalol bo'ladi. Pul yengillari. O'zi asha anu juni agregat qo'chqorlarimiz 6 tasi bir qo'rov. Ha, 6 tasi bitta olamdi aka. Puli ham arzon bo'ladi. Nechi pul bo'ladi? Asha 6 uni bitta olamiz 2,600,000. Samarqandgacha dastavkasi ham bor. 2,600,000. Qoyilik. Hammasini olsachi. Endi anu kattalar ichida ketsa, hammasini 16 tani bitta olamiz 2,800,000. 2,800,000. Mash qo'chqorlar ham ichida, hammasi. Ketaveradi. Mashlar ham hammasi ichida ketadi. Uşa, aşan uşa. Uşa, aşan uşa. Oldu toş yaman eken aşan dostlar. Ulaq çat yok şap kesip de oldu. Ne görsatayım da? Bu kare. Oldu toşunu kareyle dostlar. Bu oyun uzunluğunu kareyle. Yürü ya başka iken cana var. Bir de koy var indi. Kitiş bu öptü. Gap yok. Zahir Bey iken bunu keleştirip. Kolyezi sıkmadan talaşmadım. Bunu sıkı yaman talaşamam. Bu masa ucuz ot vermektir. Bu oldu 16 tane bitti aslında 2,700,000. 2,700,000. Buro vermedi buna hatta. Qirg'izistonda o'zida ham vermedi. Mash qo'ydi qimmat degan odam oldimga kelaversin. 2,700,000. 2,700,000 dan qimmat degan odam kelaversin. Kelsa, bunday qilib qo'lini siltashib turib, 3 milliondan haydab qo'yamiz, o'zi ham bilmay qoladi. Bemalol. Chunki kiloga qo'ysam, libxonasiga kelishim kerak. Hamma joyiga, hali qurmonlikka yengil boqaman deydigan odamga zo'r tabi qo'chqorlar, o'shaning uchun. Omanu 6 bir qo'rani olaman desa, pulini ancha arzon qilib yana beradi. Gapir. Lekin aka bunaqa narsa, obunachilarimiz kelib qo'lingizni qisib qilsa yana arzondan olib berasiz. Ya unisi. Chunki to'g'ri arzonlikka arzon talashmayapmiz. Chunki narxlar ko'tarilganda ham obunachilarimiz o'zi ham bilib turibdi. O'zim ham bilaman-da. Narxlar ancha oshdi. O'shanchidan mana atrofda videoda ham nimani ham ko'rishyapti-yu. Hali qo'zini narxi tushishi mumkin, lekin bunaqa qo'chqorni narxi endi tushmaydi. Bundan ma'q ko'tariladi. Endi qo'zilar sezon tugagandan keyin kelgan chiqishi mumkin. Hali kamyoblashib ketaveradi-da endi. O'shaning uchun. Tanjoningiz sog' bo'lsin aka. Ishlaringizga omad tilab qolamiz. Mana do'stlar, 5 partiya qo'chqorlarimiz sizlarga hammasini narxni osmay yortib berishga harakat qildik.
Bir jüp endi adden urug'i bobi bor. Bir jüp. Bir jüp o'zi. O'shalar ko'rsatamizmi endi? Gapi. Bo'lsa do'stlar, nomeradingni bor ekan. Urug'likqa kishilarni kavayga bekitib qo'ygan ekan. Hamma yo'g'iga javob beradigan qo'shqor. Bir ko'rganda hali qo'chqor boqmayman, qo'chqorga ahlim yetmaydi degan odamga ham ey deydigan. Bo'ldi. O'shini ko'rsatamiz, a? Do'stlar, mana afg'on chatishga Edilboyga afg'on chatishtirilgan, o'sha zot olaman deb boqqan ekan. Bu tomonimizda esa buni tonini qanaqa tondirdi? Bodom bindi. Gulbodom. Gulbodom, gulbodom rangida. Qoyib. Zohirbek aka, bu qo'chqorimizni qayerdan olib keldingiz? Qanday zot, o'zingiz ma'lumot bersangiz endi bu Zohirbek aka. Vashi Edilboyga nima chatishdi? Afg'on chatish. Bu gulbodom hali e'tibor berayotganmiz, o'zidan hozirgi har videoyimizda bitta yoki ikkita qo'shilib keladi. Gulbodom. O'zim ham ishqibozmanda bundan qo'chqorga. Buni xaridori ham bilsangiz boshqacha bo'lyapti. Xaridori ham ko'p. Ko'pchilik talab bo'lyapti-da bunaqa rangga, gulbodomga ham. Ishqibozlikka qani, metrimiz. Qolganlarni o'lchamapmiz ham aka. Oxiri zo'ri kelganda, esimizga kelganda qarang. 1 metr, do'stlar, mana 5 santimetr plusga ketdi. Qo'lingizni qo'ying. 95. Ana qo'ysak. Endi tishini yerda ko'rib qo'ying. Uy, uy, oyog'im. Qani? 2 tish, do'stlar. 2 tish qo'chqor. Xohlasa yana keng yilga vistav kabob bo'ladi. Xudo xohlasa 200 kiloli bo'lib. Xudo xohlasa. Voy 1 metrdan o'tadi, xudo xohlasa. Inshaalloh. Afg'on chatish, do'stlar, Edilboyga qiziqqanlarga 2 tish bo'lgan, lekin rosa boquvda, oyoq qo'li uzun ekan, boqsangiz ham bo'ladigan qo'chqor. Gulbodomimiz nechta tish? Gulbodom ham endi 2 tishga o'tdi. 2 tish. Qani? Do'stlar, 95 plus. Bo'yini ko'radigan bo'lsak, yerga qo'ydik-da bo'yi. Tutdi, oyog'im og'riyapti. 84. 84 buni bo'yi. Bo'yi pastroq ekan bundan, lekin sifatga gulbodom juda chiroyli ekan. Ha? Endi narxi qoldi-da buni, Zoirbek aka. Narxi ikkovini $500 qilib beramiz. Bitta yuruvini ham ko'rsatib qo'yaylik buni. Kechani bor. $500. Ikkovini olganga. Kelishadigan xonasi bormi yo bo'lishi? Bor. Gulbodomni o'tib beraman ancha. Gulbodomni, ha? Lekin telefon qilishsa, ikkovini ham kelishtiramiz. Kelishtirib berasiz. Jon. Bu qaranglar. Limuzinadan ekan, ham bo'yi ham uzun ekan. Yuruvini qaranglar. Tuyaga o'xshab yurar ekan, to'g'rimi? Tuya. Laqabini tuya qilib qo'yaylik buni. Bo'ldi. Tuya, do'stlar, tuya laqabli mana. Tuya necha pul deb so'rayverasizlar. Yurishi ham, ko'rinishi ham tuyaga o'xshaydi. Ajoyib qandaydir yurish. Qo'yvoringda to'ling, tuyaga o'xshab yurib bersin. Jonavor, gap yo'q. Yemoq ichmoqiga hamma qo'chqorlarimizni bir hafta sinovi bor. Bir donasi ham dastakasini qilib yetkazib beriladi. Gap yo'q. Tanjoni sog' bo'lsin, Zoirbek aka. Manzilni eslatamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekstlolda Zoirbek akamizning qo'ralarida bo'ldik. Kelasizlar, yoqqan qo'ylarini baraka qilib olish imkoniyatlariga ega bo'ladilar. Narxini yana kelishtirib, yo'lida qilib o'tib beradilar.